O'zbekistonning Washingtondagi elchixonasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, Jizzax viloyatidagi 29-chi mehribonlik uyining 13 yoshli tarbiyalanuvchisi Shabbona Sherzodova 3 oyga yaqin Amerikaning Tennessi shtati Memphis shahrida bo'lib, bir qator muolajalarni muvaffaqiyatli o'tkazdi. Xususan uning yuzidagi o'simta jarrohlik amaliyoti yordamida olib tashlandi. Jarrohlik amaliyotidan avval Shabbona Amerikadagi bolalar shifoxonalarida tekshiruvlardan o'tgan. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, Shabbona ikkinchi hayotga ega bo'ldi. Sababi o'simta tez sur'atlar bilan rivojlanib borayotgan edi. 2 yildan keyin miya sohasiga yetib borishi va insult yoki anevrizmaga olib kelishi oqibati esa o'lim bilan yakunlanishi mumkin edi. Diplomatik vakolatxonamiz ma'lumotlariga ko'ra, bu operatsiya Amerikaning Silver Leaf kompaniyasi ijrochi direktori Dan Patterson tufayli amalga oshdi. Dan Patterson 2021 yil yanvar oyida O'zbekistonning Amerikadagi elchisi Javlon Vahobov bilan uchrashuvda mazkur xayriya ishini amalga oshirish va unga o'z rahbarlik qilishini ma'lum qilgan. O'zbekistonning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchixonasi delegatsiyasining Memphis shahriga tashrifi doirasida elchi Javlon Vahobov Lebenhau bolalar shifoxonasi prezidenti Michael Wiggins va Shabbona Sherzodovani operatsiya qilgan shifokorlar bilan uchrashib, yosh qizning yuziga tabassum qaytishiga qo'shgan hissalari uchun ularga minnatdorlik bildirdi. Bundan tashqari delegatsiyamiz Memphis shahrida Shabbona va uning hamrohi uchun yaratilgan sharoit bilan ham alohida tanishdi. Ular Amerikaga kelganlardan so'ng FedEx Family House'da istiqomat qilishgan. Bu Lebenhau kasalxonasida davolanadigan uzoqdan kelgan fuqarolar uchun barpo etilgan maskan hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Dan Patterson boshqaruvidagi Silver Leaf kompaniyasi Jizzax viloyatida paxta klasterini rivojlantirish yo'nalishida loyihani amalga oshirib kelmoqda. Qayd etish lozim, jarrohlik amaliyotini o'tkazish va Amerikada yashash bilan bog'liq barcha xarajatlar Amerika tomonidan qoplangan. Elchixonamizning ma'lum qilishicha, Amerikaga borib kelish uchun avia xarajatlar esa mahalliy tadbirkor metsenatlar tomonidan qoplangan va ular o'zlarini oshkor qilmaslikni lozim topishdi.